Собачка Gastus Music официальный канал yana yana taqdim etadi. Bitiruvchilar uchun maxsus. O'zim ham bir yildan keyin bitiraman. Xullas, 25-may. Birinchi sinfdan to 10-sinfgacha bilim berganing uchun rahmat aytamiz, maktab. Yana 10 yil o'qirdim imkon berilganda qayta. Bir umrlik karmon bo'ladi endi o'quvchilik paytim. 5 minutlik tanaffus biz uchun kamroq edi. Geografiya faniga kech qolgan ahmoq edim. Iltimos qilsak ham, endi vaqt qaytmaydi ortga. Doimo kech qolib kirardim rostdan sinf soatga. Tezroq dars tugasa deya kutardik hammamiz. Biz uchun zerikarli tuyulardi hamma dars. Faqatgina jismoniy tarbiya biz uchun edi fan. Qochib ketgan darslarim uchun afsuslanyapman dildan. Bor yo'g'i bir yil so'ng ketamiz har tomon. Ustozlar, xursand bo'ling, sho'xliklarimiz ham tamom. Yana bir yil chidanglar bizni sho'xliklarimizga. Maktabni tark etamiz yosh olib ko'zlarimizga. 25-may, ketolmaymiz indamay. Ikkinchi uyim bo'lgan maktabim. 25-may, yurak ketdi chidolmay. Ko'zimdan oqar ko'z yoshlarim. 2013-yil qadam qo'ygandik maktabga. Yangi do'stlar topgandik o'shanda biz maktabdan. Yozishni o'rgatdi, o'qishni o'rgatdi, sanashni o'rgatdi o'qituvchilar va maktab. Barchasi uchun aytamiz bugun yurakdan rahmat. O'qidik kitoblar, oldik ikki baholar. Kundalik kunga qadar tutgandik kundaliklar. Bu shunchaki maktabdan qoluvchi esdaliklar. Bor yo'g'i bir yil so'ng ketamiz har tomon. Ustozlar, xursand bo'ling, sho'xliklarimiz ham tamom. Yana bir yil chidanglar bizni sho'xliklarimizga. Maktabni tark etamiz yosh olib ko'zlarimizga. 25-may, ketolmaymiz indamay. Ikkinchi uyim bo'lgan maktabim. 25-may, yurak ketdi chidolmay. Ko'zimdan oqar ko'z yoshlarim.